Abduqodir, hamma sizni sog'ingan, menimcha, siz ham vatanni, terma jamoani sog'ingan bo'lsangiz kerak. Ag'ay, man qiynalaganmi? Tayyorgarlik haqida, vatanni sog'inib. Tayyorgarliklar qanaqa ketyapti? Shu haqida o'zingizni fikringizni, gapingizni aytsangiz. Assalomu alaykum, avvalambor. Tayyorgarlik yaxshi, unga tayyorgarlik yaxshi ketyapti. Xudo xohlasa, tayyormiz. Dunyoni eng zo'r jamoasida o'ynayapsiz. Taassurotlar qanaqa bo'lyapti Manchester Cityga? Moslashish qanaqa ketdi? Zo'r jamoa bo'ladi, zo'r taassurot bo'ladi, aka. Yangi murabbiy almashdi murabbiy. Shu haqda ham gapirib o'tsangiz, moslashish qanaqa bo'lyapti jamoadoshlaringiz va o'zingiz? Kapadze bilan baribir siz ishlagansiz, boshqa Ko'pchilik ishlagan, aka. Yaxshi hammasi. Qirg'iziston bilan o'yin javob birinchi uchrashuvga qaraganda bu o'yinda qanchalik farq bo'lishi mumkin? Inshaalloh, yutamiz bundan kattaroq yutga. Harakat qilamiz. Qodir, shu Timur Kapadzeda ko'p muammo bo'layotgan narsa, terma jamoa o'yinida uchtalik markaziy himoyachi bilan o'ynaydi yoki ikkitalik. Timur aka, hali bu haqda aytilmadimi? Endi baribir birinchi mashg'ulot, bugungi o'yin. Man bu yerda o'yinchiman, aka, trenerman. Mashg'ulotlar O'zbekistondagisi zavqliroqmi yoki u yoqdagi terma jamoasi bilanmi? Ikkalasi ham. Ko'proq qaysi biri yoqadi? Ikkalasi ham. Siz oldindan kam gapmadingiz? Unisini bilmayman. Hamma savollarga shunaqa kulib, ochiqcha javob berasiz. Vatan sog'inchi bo'yicha bo'lmasam Eng gapirib bering. xavfli futbolchi Joel Kojo hisoblanadi hujumda. Bu qanchalik himoyachilarga muammo tug'dira oladi? Bilmayman, endi o'yinni ko'ramiz. Muxlis degan nima deysiz bo'lajak o'yinga? Qo'llab-quvvatlashingdan xohlayman. Abduqodir, Hammamiz ko'p xohlaymiz. Pep Gvardiola aytgani, siz ingliz tilini uncha bilmaydi, o'rganish kerak degani. Qanaqa ketyapti ingliz tilini o'rganish hozir? Hammasi yaxshi. O'rganyapmiz sekin. Muxlislarga aytadigan gapingiz bormi? Ikkita o'yin oldida. Qo'llab-quvvatlashingni xohlaymiz. Sizlar bilan osonroq bo'ladi, xudo xohlasa. Kevjori kerak emasmi, kevjori? Rahmat, aka, katta. Abduqodir, Manchester Rahmat. Cityda eng yaqin do'stim Vitor Reys degandingiz, braziliyalik himoyachi. To'yga birinchi bo'lib uni aytgan bo'lsangiz kerak. Qanaqa to'y? Qanaqa to'y? Hali. Bor. O'zbekiston.